Bo'lsa bo'lsin, haqqa bo'lsin. Muhtasham savdo do'konidan Turkiya brendlari, Rosso brendlariga ega bo'lgan gaz plitalarimiz juda ham katta aksiyada keldi. Kelib xarid qilishinglar mumkin. Hozir men sizlarga bitta-bitta обзор qilib beraman. Bu gaz plitalarimiz jahon standartlariga javob beradigan gaz plitalar. Internet do'konlarida, ko'chalarda 4 million 800 ming so'm, 4 million 200 ming so'mdan sotilgan gaz plitalarimiz bizlarda esa narxini oxirida aytaman, videoni oxirigacha ko'ringlar. Rosso brendiga ega bo'lgan, Turkiyada ishlab chiqarilgan 3 ta gazi bo'ladi, bitta toklisi bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Ichida listlari ham juda ham katta. Bemalol xohlagan somsa deysizlarmi, pishiriq deysizlarmi, hamma narsani pishirib ko'rsanglar bo'ladi. 3 yil kafolatga ega, ko'rishinglar mumkin. Bir paytda tepasini ham, pastini ham yoqsanglar bo'ladi. 2 qavatga ega bo'lgan o'ynaklari bo'ladi, ko'rishinglar mumkin. Buni juda ham chiroyli ishlangan, high-tech usulda o'ynaklari ham tashlab yuborganda mana bunaqa sinib tushib ketmaydi. Bemalol krokodil usulda bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, 2 million 800 ming so'mdan xalqimiz uchun.